Er-xotinlik huquqlari haqida. Albatta, er-xotin orasidagi aloqa faqat jinsiy aloqadan iborat emas, balki keng ma'nodagi insoniy aloqadir. Insoniy aloqalar ichida eng muqaddasi nikoh aloqasi er-xotin orasidagi aloqa ekani qadim-qadimdan ma'lum. Bu haqda Islomning asl manbalarida qayta-qayta ta'kidlab o'tilganligi ham bejiz emas. Oilaviy hayot er-xotin orasidagi sheriklik hayotidir. Ular nikoh orqali faqat jismlari yaqinlashishi bilan kifoyalanmaydilar, balki ularning qalblari, his-tuyg'ulari, otifalari va butun vujudlari birlashadi. Bas shunday ekan, ular bir-birlari bilan doimiy muomalada bo'ladilar va albatta ushbu muomalalarni chiroyli tartibga solish kerak bo'ladi. Nikoh o'qilib, to'y bo'lishi bilan kelin-kuyov bir oilada yashashni boshlaydilar. Ikki kishidan tashkil topgan yangi kichik jamiyat yuzaga keladi. Bu jamiyatdagi kishilarning aloqalari eng muqaddas insoniy aloqa ekanini avval ham aytib o'tgan edik. Inson qay holatda yashamasin, o'zgalar bilan muomala qilishi aloqada bo'lishi turgan gap. Xo'sh, katta insoniy jamiyatning hujayrasi hisoblangan bu oiladagi er-xotinning o'zaro munosabatlari qanday bo'lmog'i kerak? Er kim? Uning qanday majburiyatlari bor? Xotin kim? Uning qanday majburiyatlari bor? Ikkovlari oilaviy huquqlari qanday? Bir-birlariga munosabatlari qay tarzda bo'lishi lozim? Shariatimizda ushbu va shunga o'xshash savollarning barchasiga javob berilgan. Boshqalarga o'xshab o'zingiz kelishib olasiz yoki ikkovingiz ham teng huquqlisiz deb urush janjal, kelishmovchilik eshigi keng ochilib qo'yilgan emas. Ushbu aloqalarning mukammal tartibi Islom shariati taqdim qilgan tizimdir. Alloh taolo insoniyatni erkak va ayoldan iborat qilib yaratgan. Erkakka erkaklik, ayolga ayollik xususiyatlarini bergan. Ikkovlari qo'shilib bir oilada yashashlarini iroda qilgan. Shu bilan birga, u zot o'z shariati orqali oilaning va uning a'zolarining mukammal baxtini kafolatini beruvchi tizimni ham taqdim qilgan. Bunda erkakka erkaklikka xos, ayolga ayollikka mos vazifalar yuklatilgan. Ularning har biriga o'ziga xos oilaviy majburiyatlar yuklatilishi bilan birga haq-huquqlar ham berilgan. Har bir musulmon er va ayol ushbu ta'limotlarni jon dili bilan yaxshilab o'rganishi, qabul qilishi va ularga ixlos bilan amal qilishi hamda o'zi va oilasi uchun saodat manbasi ekanini anglab yetishi lozim. Shunda boshqalar uchun odat bo'lgan oila hayoti ular uchun ibodat darajasiga ko'tariladi. Misol uchun er: ayolimning nafaqasi shariat bo'yicha menga vojib ekan, shuni bajarishim kerak deb halol kasb bilan ayoliga nafaqa topish uchun ishlab yurar ekan, vojib ibodatni ado etayotgan kishi sifatida ajr va savob oladi. Shuningdek, ayol kishi ham o'zining ayollik burchlarini shariatning amri deya ado etar ekan, ajr va savobga ega bo'ladi. Shu bilan birga bu borada yaxshi bilib olish lozim bo'lgan o'ta muhim masala bor. Haq yoki burch deganda er yoki ayol talab qilgan haq yoki yuklagan burch anglanmasligi kerak. Bu borada Islom shariatida kelgan barcha haqlar Alloh taolo bergan haqlardir. Hamda barcha burch va majburiyatlar Alloh taolo yuklagan burch va majburiyatlardir. Oila rahbarligi masalasi. Har bir jamiyatda rahbar bo'lishi kerak bo'lganidek, oila deb nomlangan kichik jamiyatda ham rahbar bo'lishi lozim. Bu masalani boshqalar qanday yechganiga nazar soladigan bo'lsak, turli xalqlar turlicha munosabatda bo'lganlarini ko'ramiz. Ko'pchilik insonlar oila rahbari erkak bo'lish kerakligini ta'kidlashgan. Tarixda ozchilik bo'lsa ham, oilada ayol kishi rahbar bo'lishi kerak deganlar bo'lgan. Bugungi kunimizda teng huquqlik ko'proq ilgari surilmoqda. Islomda esa oila rahbarligi mas'uliyat sifatida aynan erkakka yuklatilgan.
Bu albatta Alloh taolaning amri ila bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Nisa surasida shunday deb marhamat qiladi. A'uzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddala Allohu ba'dahum 'ala ba'din va bima anfaqu min amwalihim. Allah bazılarını bazılarından üstün kılganı ve mallardan sarflaganları üçün erkekler ayollarga rahbardırlar. Her bir cemiyette rahbar lazım. Rahbarı bulmagan cemiyette tartıp intizam, tinçlik, amallik ve hayır bereke bulmaydı. İslam talimatı boyunca aile en muhim cemiyet bulup, katta jamiyatning asosiy g'ishti hisoblanadi. G'ishtlari pishiq imorat mustahkam bo'lganidek, oilalari ahl mustahkam bo'lgan jamiyat ham baquvvat bo'ladi. Shunday muhim muassasa bo'lgan oilaning rahbari bo'lmasligi mumkin emas. Nima uchun Islomda oila rahbarligi erkakka berilgan? Bu savolga ushbu oyati karimada shunday javob beriladi. Allah bazılarını bazılarından üstün kılganı ve mallarından sarflaganları üçün erkekler ayollarga rahbardırlar. Demek aile rahbarligi babıda Allah Ta'ala erkekni ayoldan afzal kılıp yaratıptı. Der hakikat erkek kişi özünün cismani tüzülüşü, içki ve taşkı kıyafası, asabi, ruhi, nafsani, va boshqa jihatlaridan oila rahbari bo'lishga mos qilib yaratilgan. Buning ustiga oilani qurish va uni tutib turish, bu yo'ldagi barcha sarf-xarajatlar ham erkak kishi zimmasida. Bu katta mehnat evaziga topilgan mol-mulkining behuda ketmasligi lozimligini o'ylaydi. Oilani mustahkam holda tutib turishining chora-tadbirlarini ko'rishga majbur bo'ladi. Alloh taolo hech bir ishni behikmat qilmaydi. Jumladan, erkak kishi oila rahbari bo'lsa va u o'z rahbarligini shariatda ko'rsatilgandek ado etsa, bunday oilalar baxt-saodatga sohib bo'lmoqdalar. Afsuski, ko'p odamlar oyati karimada ko'zda tutilgan rahbarlikni qahr, jabr va zulm o'tkazishning imkoni deb tushunadilar. Aslida bu rahbarlik mas'uliyatdir. Mas'uliyat bo'lganida ham ulkan mas'uliyatdir. Ushbu mas'uliyatga binoan erkak kishi oilaning, jumladan ayolga homiylikni, uni boqishni, muhofaza qilishni ado etmog'i lozim. Erkak aynan erkak bo'lgani uchun ham oila rahbari qilingan. U oilaning himoyasi yo'lida kerak bo'lsa o'zini qurbon ham qiladi. Erkaklarga xos bo'lgan barcha og'irliklarni ko'taradi. Oilani nafaqa bilan ta'minlaydi. Oila a'zolariga mehr va rahim-shafqat ko'rsatadi. Ularga jabr-sitam va zulm qilishga haqqi yo'q. Taqqoslash uchun misol keltirib o'tishga ijozat bergaysiz. Yevropada ham erkak oila rahbari hisoblangan. Uning oila a'zolari ustidagi haqqi shu darajaga yetganki, u rahbar sifatida xotinini va bolalarini sotib yuborish haqqiga ham ega bo'lgan. Angliyada xotinini sotish haqqi faqatgina 1805-yilda bekor qilingan. Ammo inglizlar bu qonunga amal qilmay, xotinlarini sotishni davom ettiraverganlar. Masalan, 1931-yilda bir ingliz o'z xotinini 500 funtga sotgan. Ushbu va shunga o'xshash hodisalar ta'siri ostida Birlashgan Millatlar Tashkiloti 1948-yili 14-dekabr kuni inson huquqlari bayonotini e'lon qildi. Bu gaplar havodan olingani yo'q. Istaganlar V.L. Durantning Dunyo tarixi nomli kitobining 21-betiga nazar solishi mumkin. Yevropada erkak bilan teng ishlaydigan ayol erkaklar oladigan ish haqqining yarimini oladi. Ayol kishi o'zi topgan mablag'ni o'z ixtiyori bilan sarflash haqqiga ega emas edi.
Faqatgina 1942 yilga kelib Fransiyada ayol erining haqqi aralashmagan molini o'zi ishlatishi mumkinligi haqida qonun chiqdi. Shuning uchun ham o'sha yillarda teng huquqlik haqida talablar kuchaydi. Bu talablar Amerikaga ham yetib borgandagina ayolga erkak oladigan ish haqqining 57%ini olish haqqi berildi. Shundan keyin teng huquqlik haqidagi talablar ayolning ziddiga aylanib ketdi. AQSh Kongressi davlat dasturiga erkak va ayol barcha narsada barobar degan o'zgartirish kiritishni talab qilib chiqdi. Bunda mirshablik, askarlik va qamoq kabi masalalarda ham ayollar erkaklar bilan teng bo'lishi kerakligini bilgan ayollar jamiyatlari namoyishlar uyushtirganidan keyingina bu ish to'xtatildi. Islomda esa teng huquqli kerak bo'lgan joyda teng huquqli joriy qilingan. Erkakka erkaklarga mos huquqlar berilgan va majburiyatlar yuklatilgan. Ayolga ayollarga mos huquqlar berilgan va majburiyatlar yuklatilgan. Endi shariatni er-xotinlik huquqlari va majburiyatlari haqidagi ta'limotlar bilan qo'ldan kelganicha tanishib chiqaylik.